arxitektura chizmalari, interyer dizaynlar, yog'ochni qayta ishlash yoki injenerlikka oid 3D modellarni yaratishda eng ajoyib usul bu SketchUp dasturidan foydalanishdir. U boshqa kompyuter yordamchi dizayn dasturlariga qaraganda oson o'quv interfeysiga ega. Bu dastur ishlatish uchun qulay bo'lsa-da, o'rganish uchun juda ko'p turli xil funksiya va harakatlar jarayoni bilan juda mustahkamdir. E-kurs.uz'dan taqdim etilayotgan bu o'quv kursining maqsadi sizni shu dasturda bemalol ishlashga o'rgatishdir. Biz bu kursda 3D modelni yaratishda mustahkam poydevorga ega bo'lishimiz uchun SketchUp dasturining barcha asoslarini o'rganamiz. Shuning uchun kursning har bir qismini ko'rishingizni maslahat beramiz. Men Farrux Mo'minov, sizga SketchUp fundamental bilimlarini o'rgatish baxtiga muyassar bo'lganimdan juda xursandman.